Крыло gacha шумка qilganmi, aka? Полный шумка, aka. Tomgacha, крыло. Yil nechi? Kemada yuradida mashina, 22 oxirgi premyer, aka. 71 ta. Краска bormi? Краска bitta orqa крыло da bor. U ham Bo'ldi. Almashmagan o'zi. 71 ta halol пробег. Пробег halol emas, aka. Halol emas. Tekshirdik, bir круг dan ziyodroq yurgan. Qancha yurgan? Endi soatiga tekshiradi-ku, точно ayta olmaydi, bir круг dan ziyod dedi. Ziyod dedimi? Ha. Lekin man taylari yaxshi-ku. Ha, yaxshi, aka. Sepilmagan. Gazi qanaqa? Gazi yo'q. Gazi yo'qmi? Шумка bo'lgan. Mers ходовой bo'lganmi? Mers ходовой bo'lgan. Ген chiqmaydi, yo chiqam. Yo'q, ген chiqmaydi, faqat оформ. To'rtta yangi yumshoq balon. Qancha buni oxiri? Тонировка 1 yil ruxsati bor. 1 yil ruxsati bor. Oxiri qancha, aka? Shu 23 deb turibmiz, aka, biron o'tib beramiz. Qarang, mahkam aka. Ishni ko'zini lo'nda qilaylik, bo'ldi. 22 dan nima o'tsangiz farqi yo'q. 10 dollar, 5 dollar farqi yo'q, aka. Ishni ko'raylik, bugun qo'yib beraman, bugun sotiladi. Shu bugun qo'yaman shu video. O'zingiz bilasiz, 1,5 Hay, aka. keyin qo'yiladigan vaqt emas hozir, aka. Bularga ham ta'sir qiladi. Yo'q, shunday. Bularga ham narx ta'sir qiladi, ishoning. Mana bu premyerlar Xitoyda holi shunaqangi zo'r mashinalar bor, olib keladi odamlar. Econoxlardan zo'rda, Shunday. Komforti. Lekin O'sha mashinalar kirib kelsa, aka, motorlari ochilmagan, aka. Ходовой lar Mers qilingan. Коробка ga umuman lift pift unaqa narsa yo'q. Bo'ladigan краска chasi bor ekan, Bir aka, qo'l texnikasi. mashinacha. Qarang, aka, краска chasi bor ekan. Ishni Bitta ko'zini крыло краска реально almashmagan. Mang bitta narsa, aka. 22,5. 21 950 qo'ydik, bo'ldi, aka. Yo'q, Haydang, yo'q, aka. haydang, aka. Shuning. Haydang. Hech nima Ketsin, qolmaydi shu unda. bugun qo'ymagan nomard, aka, shu Hech video. nima qolmay qoladi, aka. Aka, 50 10 dollar o'ting, bo'ldi, mayli. 22 degan ovoz bo'lmasin, jon aka. 22 degan ovoz bo'lmasin. Bugun qo'yaman. Bugun qo'yaman. 10 dollar o'ting. Bo'ldi, sunnatiga nimadir o'tamiz 22 dan, sunnatiga biron bo'lsa. Nomer telefoningizni ayting. 91lik 314 00 44. Ko'ryapsizlar, 2022 Premierda mana 22 dan ham pastiga qo'yapmiz. Ya'ni auksion qilasiz. Xayriga nimadir tushaman deyaptilar. Bular 25 ming, 26 ming sotilgan mashinalar. To'g'risida, aka. Реально. Kuzatishda davom eting, obuna bo'ling. Zo'rlarini yana chiqaraman.